Hay sen bunca şirin, sözlerin şunca şirin. Erkek hayım, yüzü hayım, kızalağım. Gül sen günde şirin. Kızınızların ömrü uzun olsun, solu için olsun, gerekine jaragam, baklı kızlardan olsun, sayısa kızlardan olsun. Kulağız kılmaz kaşarında жүрген atasının attan geldik, dileklerin kabul oldu. Yüreğimde medar yaxşıyam sen var kızalağım. İki nurlu yanağım, sözü şirin kaymağım. Dilim senge xumar yaxşıyam sen var kızalağım. Benge yürsen eğer, bəxtli mən gülsən eğer. Sözü balım, gül cemalım, kızalağım.
xudolar, singillarim, qarindoshlarim hammalarini xush kelibsizlar. Bugun mana bu kunga sababchi bo'lgan kichkinagina qizim Tirafristonda tug'ilgan kuni. Umri uzoq bo'lsin. Baxtli, taxtli qiz bo'lsin. Ota-onasini baxtiga sog'lom bo'lib, elga, yurtga xizmat qiladigan ahil inoq qiz bo'lsin Xudoya. Shu darajaga yetkazgan o'g'lilarim, Rossiyada turgan o'g'lilarim umri uzoq bo'lsin. Ishlari rivojini bersin, omadini bersin. Bugungi kunda hammamizni mana yig'ib qo'yibdi. Baxtli bo'lsin, taxtli bo'lsin, hammani umri uzoq bo'lsin. Qizim yuzlariga kelsin, minglariga kelsin. Shunaqa tug'ilgan kunlarda ko'proq qilsin. Ota-onasini baxtiga yaxshi qiz bo'lsin, ota-onasiga yo'ldosh bo'lsin. O'shalar qatorida biz ham mana opoqlari, buvilar ham sog' bo'laylik. Shunaqa kunlarini ko'proq ko'raylik. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, hammalaringiz xush kelibsizlar. Bugun nevarami tug'ilgan kun ekan, men nevaramga katta qiz bo'lishini Allohdan tilab qolaman. Qoriya qiz bo'lsin, olima qiz bo'lsin, ota-onasiga mehribon, chiroyli joylarga tushib, baxtli taxtli bo'lib yurishini tilakdoshiman. Doim baxtli bo'lsin. Bizni ham qudamiyam, farzandlar sog' bo'lsin, bular baxtiga doimo sog'lom yurishini tilakdoshiman. Endi ota-onalarni hojilarga jo'natishni ro'zay nasib aylasin. Ahadjonda ham umri uzoq, tan joni sog' bo'lsin. Qizim bilan qo'sha qarisin. Doim baxtli bo'lsin.